Fayzli bir xonadonga tashrif buyurdik. Bir yil avval mana shu 2 yoshni biz baxt yo'llariga kuzatgan edik. Mana qarangki, bir yildan so'ng ular farzandli bo'ldilar. Usmonxon muborak bo'lsin. Bugun ushbu xonadonda 5 kishi to'y bo'yapti va biz boshidan oxirigacha shuddamiz. Makes you want me even more. You pull away and I'm coming closer. And all we ever stay is torn. Baby, I don't know.